Poytaxtımızdagi Universal Jumping Club majmuasida polo sport bo'yicha O'zbekiston Respublikasi mustaqilligi kubogi uchun turnir bo'lib o'tdi. Saralash bahslarda polo bo'yicha 7 ta jamoa ishtirok etib, finalga chiqish uchun o'zaro kurash olib borishdi. Final o'yini esa qolgan jamoalarni ortda qoldirgan O'zbekiston Respublikasi chegara qo'shinlari va O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasining Toshkent viloyati boshqarmasi jamoalari o'rtasida kechdi. Biz esa final boshlanishi arafasida jamoa a'zosi bilan suhbatlashdik. Polo sport turi Qarabayli otni yaxshi keladi. Ham kichkina ixtisomliroq top urishga ham yaxshi bo'ladi, qulay. O'shanga Qarabayli zotlari yaxshiroq. Yangi otlarni birinchi yurishi nima qilinadi? Yurish tartibi, keyin tezlikiga qaraladi. Kecha ham o'yin bo'ldi, kecha ham qatnashdik. Mana bugun ham bo'lib turdi. Bugun finalga yetib keldik mana. Kecha o'yin ham juda qizg'in bo'ldi. Raqib tarafdan yaxshigina anchagina yaxshigina tayyorgarlik ko'rgan ekan. Ular ham yaxshi o'ynadi, bizlar ham yaxshi o'ynadik. Yaxshi natijalar bilan erishib, mana yutib finalga keldik. Mana bugun final bo'lyapti, mana finalda qatnashyapmiz. 2 yil bo'lgan bo'lsa kirib kelganiga natijalar yaxshi, yomon emas. O'ylamiz ancha rivojlanish bor. Endi xudo xolasa jahon miqyosiga chiqish niyatlarimiz bor. Bunga ham chiqib boramiz, sekin-asta. Anchagina tayyorgarlik ko'rib, trenovka qilib, xudo xolasa jahon chempionatlariga ham chiqishga harakat qilyapmiz. Jamoalar maydonga chiqa boshlashdi. Odatga ko'ra mana hozir parad jarayoni bo'lib o'tyapti. Jamoalar polo o'ynaladigan maydon bo'ylab aylanib va endi hozir o'yin boshlanishiga start berilish arafasida turibdi. Hozir ko'rganingizdek, raqib jamoalarning fikriga ko'ra o'yin juda ham qiziq o'tishi kutilyapti. Keling, endi biroz polo sport turning tarixiga to'xtalsak. Zamonaviy chavgon o'yini hozirda polo deb ataladi. Chavgon o'z qoidalari va ko'rinishi jihatdan ko'pkari va xokkeyga ham o'xshab ketadi. O'yinchilar ikki guruhdan iborat. Raqib darvozasiga kim ko'p to'p kiritsa, o'yin so'ngida o'sha tomon g'olib topilgan. Tarixiy manbalarga ko'ra, chavgon o'yini Markaziy Osiyo xalqlari o'rtasida keng ommalashgan bo'lib, xususan yurtimiz hududida 11-asrdan buyon mavjud. Buyuk sarkarda Zahiriddin Muhammad Bobur Hindistonda bu o'yinning yuksak darajada rivojlanishiga sababchi bo'ldi. Natijada sportning bu turi u yerdan Buyuk Britaniyaga ko'chdi. Hattoki Olimpiada o'yinlari dasturiga ham kiritildi. Ma'lumotlarga ko'ra 1850-yilda Hindistonda xizmat qilayotgan ingliz otliq askarlari chavgon o'yiniga qiziqib qolishgan va dastlabki musobaqalarni o'tkazishgan. 1871-yilda Buyuk Britaniyada chavgon musobaqasi tashkil etilgan. Shu tariqa chavgon oldin Yevropa, keyin Amerika davlatlariga tarqalgan. Chavgon 1900-1904, 1920-1924 va 1936-yillarda Olimpiada o'yinlari dasturidan ham joy olgan. Zamonaviy chavgon o'yini hozirda polo deb ataladi. O'zbekistonda ham mazkur sport turini keng rivojlantirish, xalqaro musobaqalarda yurtimiz sharafini munosib himoya qilish maqsadida O'zbekiston polo federatsiyasi tashkil etilgan edi. 2 yil muddat ichida federatsiya tomonidan ko'zga ko'rinarli ishlar amalga oshirildi. Bugun final bosqichi bo'lib o'tdi. Milliy gvardiya va chegara qo'shinlari bilan birgalikda o'tkazibmiz. Bu bizani federatsiyamiz hali yosh. Mana 2 yil bo'ldi endi ochilganiga. Bugungi kunga hozir bizda 12 ta jamoamiz bor. Mana shu jamoaning ichida mana bugungi kunga yana 3 ta jamoa qo'shildi. 15 ta jamoa bo'ldi. 2 yil ichida men o'ylaymanki, bu 15 ta jamoa juda katta narsa deb o'ylayman. Mana o'zingiz ko'rib turibsizlar, juda ishqibozlar ham ko'p, chegara qo'shinlar va muxlislar ham juda ko'p. Va agar 2 yil ichida biz 15 ta jamoa yig'adigan bo'lsa, bilinga 4 yilda 30 ta o'sha juda ko'payib ketadi. Bemalol biz chet davlatlarga ham chiqib, bu polo yo'nalishi bo'yicha yaxshi hunar ko'rsatadi chavandozlarimiz, o'ylayman. Jamoa soni oshibdi, lekin shunga qarab sifat ham oshib boryapti, to'g'rimi? Albatta, albatta, oldin hali bunaqa o'ynashmasdi bular. Hozir uje bular qo'rqmay, uje oldin daje otdan yiqilib tushardi boshqa. Hozir bugungi kunga bularni ko'rib olsanglar, bular bemalol. Men o'zim solishtiraman, ko'pincha chet el davlatlarida bo'lganimda, mana shu polo sportiga ham ahamiyat beraman, shulardan qolar joyi yo'q, bizan chavandozlarni ham, qolaversa bizani otlar ham. Biz yana murabbiy ham olib kelganmiz, Kamal Ziri. Bu bizga hozir konkurs yo'nalishi bo'yicha ham yordam beryapti, uch kurash yo'nalishi bo'yicha ham va polo sporti bo'yicha ham yordam beryapti. Final uchrashuvida 6-3 hisobida O'zbekiston Respublikasi chegara qo'shinlari jamoasi g'alaba qozonib, ikkinchi marta O'zbekiston Respublikasi Mustaqillik Kubogi chempioniga aylandi.
Mana hozir aynan mana shu maydonda davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari jamoasi polo sport turi bo'yicha mutlaq g'olibga aylandi va biz jamoa a'zolaridan birini suhbatga tortamiz. Assalomu alaykum. Qanday ketdi jarayonlar? O'yin juda shiddatli bo'ldi. Raqiblarimiz ham o'ziga yarasha kuchli ekan. Shunga qaramasdan yutishga harakat qilib g'olib bo'ldik. Shunga yarasha tayyorgarlik jarayonlari ham yaxshi bo'lganmi? Juda ham qisqa vaqtda bo'ldi. Bunchalik daraja erishamiz deb o'zimiz ham o'ylamagandik, lekin biz kuchli ekanmiz, shunga yarasha yutdik. Siz endi bundan keyingi rejalar qanday? Polo sportiga o'zi yaqinda nima qildim, qo'shildim. Iloji boricha polo o'ynab turaman, harakat qilaman yaxshi o'ynashga. Aytishimiz mumkinki, polo sport turi O'zbekistonda jadal sur'atlarda rivojlanib boryapti va biz qolgan jarayonlar haqida ham batafsil ma'lumot beramiz. Qolgan jamoalar ham juda kuchli raqib komandalar edi. Hech kim avvalambor yutqazaman deb kelmaydi, hamma yutaman deb keladi. Lekin shunga qaramay hamma musobaqa murosasiz kechdi. Shunga qaramay baribir biz jamoa hammasidan ustun keldi. Tayyorgarlik juda kuchli bo'ldi va mana natijasini ko'rib turibsizlar. Tayyorgarlik 3 bosqichda olib borildi. O'sha terma jamoani avvalambor saralab olish, keyin o'sha saralab olingan sportchilar tayyorlab borish, 3-chi bosqich mana o'zlaringiz guvohsizlar. Bugun biz chempion bo'ldik. Bizga shunday sharoitlar yaratib berayotgan avvalambor yurtboshimiz prezidentimizga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Juda jadal sur'atda rivojlanib boryapti. Musobaqalar belgilangan tartibda o'tkazilmoqda. Mana shundan biz o'zimizdan xulosa chiqarib, keyinchalik ham biz bu polo ot sportini rivojlantirib boramiz. Keyinchalik qanaqa yordam kerak bo'lsa bizdan o'sha terma jamoaga ham o'zimizni yordamimizni beramiz. Tadbir so'ngida musobaqa g'oliblari taqdirlandi.